Tasavvuf tarixida o'ziga xos iz qoldirgan Hazrat Burki Sarmast, Boboi Shavqi, Boboi Namatpo'sh, Bobo Tohir, Bobo Ja'far, Ro'zbixon Misri, Ammor Yosir, Ismoil Qasri, Orif Deggaroni, Boboi Safedmo'y, Eshon Bobo, Boboi Naqshbandxon, Usto Amin Bobo singari Bobo nomi bilan nash'u namo topgan bobolar qatori 20-asr oxirida yashab o'tgan Naqshbandiya tariqati buzurgvorlaridan biri Tesha Bobo hazratlari bo'lib, mazkur film shu nurli siymoning yorqin xotirasiga bag'ishlanadi. Oshiq qalb. Buxoroi Sharifda Hojagon Naqshbandiya ta'limoti asosida ruhiy ma'naviy faoliyati davomida qalb, ruh, botinning kamoloti uchun kurashgan hodiylardan biri shubhasiz Tesha Bobo Naqshbandi hazratlari hisoblanadi. Tesha Bobo Qobil ibn Mustafa 1923-yili Buxoro shahrida tavallud topgan. U kishining onasi asli Tojikistonning Hisor viloyatidan bo'lib, ismlari Hadicha, otalarining ismlari esa Mustafoqul bo'lgan. U kishi Buxoro amiri Ahadxon davrida Mir Arab madrasasida sarf nahvu va Qur'on fanlaridan talabalariga dars bergan. Tesha Bobo silsila-i sharifda nomlari zikr etilgan Hojagon Naqshbandiya tariqati pirlari Hazrat Sulaymon Xo'ja Naqshbandi, Din Muhammad Eshon Naqshbandi va Muhammad Sharif Hisoriy hazratlariga 56 yil davomida sadoqatli murid sifatida tariqat xizmatini bajo keltirgan. Eshon Sulaymon Hoji Orif Revgariyning avlodlaridan hisoblanadilar. Din Muhammad hazrat esa Abu Bakr Siddiqning avlodlaridan. Tesha Bobo neki bizda bo'lsa ana shu xizmatdan topganmiz degan edi bir suhbatda. Hurmatli Tesha bobomizni men yoshligimdan taxminan 7-8 yoshimdan bilaman. U kishi doimo Sulaymon Xo'ja hazratlarining yoniga kelib, u kishidan ta'lim olib ketardilar. Har juma kuni kelib, u kishidan xabar olib, u kishining duolarini olib yurardilar. Keyinchalik 79-yilda Sulaymon Xo'ja domla vafot etganlaridan keyin Tesha bobo Hisorga domla Muhammad Sharif huzurlariga borib, u kishidan ta'lim olib, tariqai Naqshbandiyani davom ettirar edilar. Tesha Bobo tariqati Naqshbandiya saboqlarini domla Muhammad Sharif Hisoriydan oldilar. Irshod xatini ham shu zotdan olganlar. Mustaqillikning sharofati bilan bu zotdan ko'plab insonlar, jumladan Asad Maqsum, mashhur Valixon, Efiopiyadan Husayn Sharif, Olmoniya, Turkiya va boshqa davlatlardan kelgan muridlar tariqat ilmini shu pirimizdan olgan. Muhammad Sharif bilan sovetlar davrida ham bordi keldi qilganlar. Shayx Sharafiddin xizmatlarida ham bo'ldilar. Shayx Sharafiddinning qabrlari Tojikistonning Fayzobod tumanidagi Hoji Hasan maqbarasida. Tesha Bobo amirlik davrida Buxorodagi Boloi Havus masjidining imom xatibi buyuk shayx domla Muhammad Solihning farzandlari bilan yaqin aloqada edilar. Burungi vaqtga bolalarni enasi tarbiya qilsa, beshga bolagan vaqtga Allah demaygan Alloh Alloh deb teradi ekan. Alloh Alloh deb. Axloq boshqacha bo'lib ketadi. Alloh. Keyin olim Qur'onxonlar o'sha bola beshga borgan Qur'on tilovati shunday ishni olib yo'q ekan. Bu Turon zamin ona yurtimiz ko'plab ulamo, olim va fuzalolarga, avliyoullohlarga zamin beshik bo'lgan, qarorgoh bo'lgan. O'tgan ajdodlarimiz, o'tgan mana shu olim va fuzalolarimiz payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam
sunnat va shariatlariga bekam ko'z payrovlik qilganlar, ul zot va barakotning xulq va odoblarini o'zlariga singdirganlar, izdoshlarini ham shunga targ'ib qilganlar. Mana shunday ulug' tariqat pirlari, yurtimizda ma'lum va mashhur bo'lgan 7 piri komil deymiz, Hojagon Naqshbandiya deymiz, ularning ya'ni bosib o'tgan yo'llari hammamizga ibrat, namuna bo'ladi. Mana shunday piri komillarning davomchilari bo'lgan, izdoshlari bo'lgan Tesha bobo, Qobil ibn Mustafa shulardan birlari edilar. Mana shu mustaqillikning ilk davrlarida Tesha bobo katta bir dinimizga, yurtimizga xizmat qildilar. U kishining uylariga ko'plab muhib va muxlislar jam bo'lar edilar. Har dushanba, payshanba ko'plab hatto yurt Buxoro sharifimizdan, boshqa viloyatlardan hatto mehmonlar, muhiblar tashrif buyurardi, orifona suhbatlar bo'lib turar edi. Tesha boboda bir bo'lgan xislatlardan biri hamisha dasturxonlari ochiq edi. Dasturxonlar ochiq edi, xalqqa hamisha saxovat ko'rsatar edilar. Mana shu uyda dushanba kuni jam bo'lganda qancha odamlar 100-200 odam kelardi, hech narsa yo'q edi. Bir vaqt dasturxon yorsa hammani joy to'lib ketardi. Bu ham Allohning lutfi, inoyati, Allohning fazli edi. Mana bir kar biz ham borganimizda borib o'tirib, ko'rishib, salomlashib o'tirgandan keyin darrov dasturxon olib kelishni buyurdilar. Men aytdimki, Hazrat, dasturxonga yeyishga hojat yo'q, qornimiz to'q desa, yo'q, Salohiddinjon, dasturxon bo'lsa duo bo'ladi. Biz duo umidvorimiz dedilar. Zulfiqor Ahmad Naqshbandi 1953-yilning 1-aprelida Hindistonning Panjob viloyatida tug'ilgan. Kalomullohning to'liq yodlab, hofiz Qur'on bo'lgan. Hadis ilmini Miltondagi Jamiya Rehmaniya Jahanniya ta'lim muassasasida olgan. 1983-yilda Naqshbandiya tariqatining murshidi Hazrat Hoja G'ulom Habib rahmatullohi alayh tomonidan xalifalik maqomi berilgan. Zulfiqor Ahmad Naqshbandi 1992-yil O'zbekistonga tashrif buyurib, Buxorodagi Masjid-i Kalonda Tesha bobo bilan ilk bor uchrashadi va yig'ilganlar guvohligida Tesha boboni shayx darajasiga yetganligi bilan tabriklaydi. Men 1991-yilda Tesha bobo bilan tanish baxtiga muyassar bo'ldim. Bir ko'rishdayoq menga u kishiga nisbatan muhabbat paydo bo'ldi. Negaki u kishining yuzlarida nur bor edi. Tesha bobo bilan uchrashgan kishida beixtiyor u kishiga nisbatan mehr muhabbat paydo bo'lar edi. U kishi meni shogirdlikka qabul qildilar va men bir necha yillar Tesha boboning xizmatlarida bo'ldim. Bir kuni rahmatlik Tesha bobo bilan juma namoziga borganimizda ajoyib bir holatni guvoh bo'ldim. Jome masjidida Majnun sifat bir kishi bor edi. Odamlar u kishiga ehson qilsa ham hech kishining qo'lidan biron narsa olmas edi. Rahmatlik Tesha boboni ko'rganda chehrasi ochilib kelib ziyorat qilar edi va bergan ehsonlarni olib ko'ziga surtar edi. Ustozimning shogirdlaridan biri menga hikoyat qilishicha, bir kecha ahli oilasi bilan uyida uxlab yotganda yarim kechasi gaz bosimi ko'tarilib qoladi. Va Tesha bobo u kishini tushida kirib, o'g'lim uyg'ongin deb bir necha bor takror qilgan. Va uyg'onib qarasa, yong'in chiqish ehtimoli bor ekan. U kishi uni bartaraf etib, Allohga hamd aytib, ustozimiz dunyodan o'tgan bo'lsalar ham bizlardan xabardor ekanlar deb haqlariga duo xayr qilgan ekan. Yana u kishining fazilatlari, biror joyga safarga borsak, yo'l ustida yotgan toshmi, qog'ozmi, nimaiki bo'lsa, hassalari bilan yo'l chetiga surib qo'yar edilar. Va aytar edilarki, odamlarga aziyat beradigan narsalarni yo'ldan olish ham savobdir. Payg'ambarimizning shu butun axloqlari, odoblari hammamizga bo'lish kerak ekanda. Qaysi ta'limga, tartibga shu bilan muomala qilganmizsa, biz sizga o'shandan bo'lish kerak xislatlarida. Masalan, shu yomon ham deydi, haqqiga da'vat qilmang deydi. Qarg'amang deydi. Ha, sizga yomonlik qilsam, o'shani siz da'vat ham qilmang, qarg'amang ham deydi-da. Chunki Xudoy taolo
payg'ambar sallallohu vaqtlariga bir kishi ko'p beodob, beaql, azoblar aytgan bo'lganda, Alloh taolo aytganlarki, Habibi, men uni holini yo'qotaman. Lekin buni orqasidan bir zot paydo bo'ladi deganlar. Senga yordam tegadi deganlar. Xo'p deganlar. Shundan keyin anchadan keyin bir o'sha odamning kuchli kamini bir o'g'il tug'ilgan. Mana o'g'il 7 yoshga kirgandan keyin payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yo'liga tushgan. Naqshbandiya ta'limotining keng xalq ommasi o'rtasida va shunday jug'rofiy kengliklar osha obro' e'tibor topishining asosiy sabablari shundaki, qo'l mehnati bilan halol ter to'kib, hayot kechirish, kasb hunar orqali oilasini obod qilish, shuningdek, tijorat bilan shug'ullanish, mamlakatga, vatanga fidoyilik bilan xizmat qilish kabi insoniy huquq va burchlarining barqaror bo'lishi tariqat orqali Hazrat Naqshbandga Yusuf Hamadoniydan meros bo'lib qolgan. Hazrat Abduxoliq G'ijduvoniy davom ettirgan mashhur va oddiy dastbakoru dilbayor hikmatining yorqin ifodasidir. Dilbayor hikmatining mohiyati, ya'ni zikr xufiyaga amal qilinganidadir. Tariqatdagi bu uslub har jihatdan, har qanday sharoitda o'ng'ay kelgan. Oddiy hunarmanddan tortib, to davlat arbobigacha kunduzi foydali, hayotiy dunyoviy yumushlar bilan shug'ullanib, boshqa paytlarda muvofiq tarzda zikr bilan shug'ullanish imkoniyatiga ega bo'lgan. Inson komillikka yetishi uchun, kamolat yo'lini topishi uchun bir qaysidir insonning fikri, qaysi bir insonning o'giti, qaysi bir inson maslahati kerak bo'lar ekan. Men shu komillik yo'liga yetish uchun Hazrat Tesha bobo Qobil ibn Mustafoni mehnatlari juda katta bo'lgan. U kishidan bir umr roziman desam mubolag'a bo'lmaydi. Men baxtli ayolmanki, baxtli insonmanki, shunday inson bilan yuzma-yuz bo'lgandan, suhbatlarimdan bahramand bo'lganimdan. U kishi shunaqa bir inson edilarki, kamtarin, kamsuqum, fitratlarida takabburlik, manmanlik, qo'pollik topilmas edi. Va suhbatlari, har bir suhbatlari o'sha Hazrat Shohi Naqshband aytganlaridek dilbayor va dasbakor asosida o'tar edi. U kishining o'gitlari bizani hayotimizda, oilamizda va o'sha ilm yo'llarimizda ham bir katta dasturul amal bo'lar edi. U kishi ibodatdan, o'sha amallardan xoli paytlarida bir xirgoyi qilar edilar. Xirgoyilari ham insonga bir ruhiy oziqa bo'lar edi. Men mana shu yerda shuni o'qib berishni o'zimga lozim deb topdim. Ruhlarini shod qilish uchun. Mashg'ul etib o'zingga yodus, ayla meni qalandar yodus, ul Naqshband valiga yodus, ayla g'ulomi chokar yodus, Habibing miroj borgan yodus, ming sirlaring ko'rgan yodus, didor ko'rib charx urgan yodus, Habibing aytdi zikring yodus. Mana shunday xirgoyi qilar edilar. Davra suhbatlarining birida yana shunday dedilar: har kim o'zining ahliga, qarindoshiga, qo'shnisiga mehribonlik qilsin. Ulardan o'tgan yomonliklardan kechsin. Shu hayotni g'animat bilinglar. Arzimas narsaga odam bir-birini dilini og'ritmasligi kerak. Yoshlar ota-onasining duosini olsin. Oila a'zolari bilan yaxshi muomalada bo'lsin. Rizq ro'zini haloldan qidirsin. Kimki mana shunga e'tibor bersa, albatta u komillikka yetadi. Rahmatlik ustozimiz 1994-yil haj safariga bo'lib qaytdilar va haj ta'assurotlarini bizlarga hikoya qilib berdilar. Kabatullohning tavofida shunchalik odamlarning ko'pligidan Hajarul Aswadga yaqinlashishning iloji yo'q. Shunda
ustozimiz rahmatlik Allohdan duo qilib, Allohim menga ham Hajarul Aswadni ziyorat qilishni oson qilgin deb so'raydilar. Shu yerda bir mo'jiza ro'y beradi. Hajarul Aswadga yo'lakcha ochilib, u kishiga Hajarul Aswadni ziyorat qilish nasib qiladi. Rahmatlik ustozimizni yana bir xislatlaridan shuki, u kishi doimo tursalar ham, o'tirsalar ham payg'ambar alayhisolatu vasallamga salovat aytar edilar. Tesha bobo chamasi 15-16 yoshda bo'lganlarida onalari betob bo'lib yotib qoladi. Vafotlarini sezgan onalari o'g'illariga "Bolam, boring, ko'chaga chiqing" deb ishora qildi. O'g'il esa "Yo'q, men yoningizda bo'lishni xohlayman" dedi. Shunda onasi boshini silkitib, o'g'lini yana tashqariga chiqishga ishora etdi. Bir ozdan so'ng farzandlari xonaga kirsa, ona vafot etgan bo'ladi. Shu damda xona derazasidan bir oppoq qush uchib chiqib ketadi. Onalarining joni uzilganiga 2 soatlar bo'lsa hamki, yuragi hamon issiq edi. Bu ilohiy quvvatni onam rahmatli menga yuraklari orqali o'tkazgan ekan. Ya'ni bu xislat onamdan o'tgan deb Tesha bobo hikoya qilgan edi. 1993-yillari Hazrat Bahodir Naqshband yubileylari nishonlandi. 675 yilliklari. Shu arafasida Buxoroda birinchi bo'lib televideniya tashkil qilayotgan payt edi. O'shanda bizlar hammamiz borib Naqshbandiya tariqatini ve kelgan mehmonlarni, butun dunyodan mehmonlar kelishdi. Shularning orasida ajoyib bir insonni ko'rib qoldim. Da butun salalari-yu, u kishining ko'rinishi-yu, yuzidagi nuri-yu meni o'ziga qandaydir bir tortib qoldi. Men o'shanda darrov operator bilan borib, u kishini syomka qilishga erishdim. O'sha yubileyda keyin bir qarasam, bu kishi Buxoro viloyati bo'yicha Naqshbandiya tariqatini piri emishlar. Juda xursand bo'ldik. Suhbatlarni juda ko'p olganman. Sa'diddin Salim Buxoriy, Samadjon Azimov va boshqa o'zimizni Jon Muhammad domla bilan birgalikda doim dushanba kuni shom namozi paytida kishini uylariga borib, kishini suhbatlarini olib, kishi bilan birga namoz o'qib, juda katta suhbatlarda, juda katta bir gaplar bo'lardi, suhbatlar bo'lardi. O'shandan bahramand bo'lardik. O'shini duosi albatta mustajob bo'ladigan duolardan edi. Chunki u kishida qandaydir bir xususiyat, Alloh bergan bir nazar bor edi. 1990-yil katta davrada bir odam u kishiga qarab, "Hazrat, qovunlarda ham maza qolmabdi. Bu dasturxondagi qovun buncha bemaza. Buning boisi ne?" dedi. Tesha bobo unga tabassum bilan qarab, "Taqsir, o'zimiz ham bemazada. Namoz o'qimasak, ro'za tutmasak, halol haromni farqiga bormasak, Alloh taolo qanday qilib bizga shirin qovunlarni nasib etsin" deb javobini qisqa qildilar. Bu voqeadan 4-5 yil o'tib, shu xonadonda yana xatmi Qur'on qilindi. O'sha odamlar yig'ildilar. Taomdan keyin qo'yilgan qovun juda shirin edi. Tesha bobo o'tgan galda savol bergan odamga qarab, "Taqsir, ana endi shirin bo'ldik. Qovunlar ham shirin bo'ldi. Mustaqillik sharofati bilan masjidlar qurilmoqda, namozxonlar, ro'zadorlar ko'paydi. Shu bois Alloh mana shunday taomlar va shirin qovunlar bilan bizni mehmon qilmoqda" dedilar. Bir kun Tesha boboning uylariga bir mehmon keldi, boshqa viloyatdan, badavlat
savlatli yigit, Tesha boboni siymolari, siyrat va suratlari juda go'zal edi. U kishini o'sha ko'rgan odam ibodatiga qalbi moyil bo'lardi. Tesha bobomizdan mana shu xislat bor edi va o'sha yigit kelib Tesha bobomizdan fayz olgandan keyin, "Ey Hazrat bobojon, menga ish buyuring, biron ish xizmat bo'lsa qilay" deganda, Tesha bobomiz aytdi, "Yo'q, rahmat, hamma ish joyida, rahmat, sog' bo'ling" deganda, "Yo'q, ayting, men nima xizmat bo'lsa qilaman, nima ish qilasiz? Hamma ish qo'limdan keladi" dedilar. Undagi gaplaridagi kibrni Tesha bobomiz sezib, "Ey bolam, mana shu joyda somon bor. Shu somondan menga ozgina yeb bir kosa sut qilib bersangiz" deganda, yigit bir seskanib ketdi. Buni qo'limdan kelmaydi. Mana bu tut bargini yeb bir pilla to'qib bersangiz deganda, yigit seskanib ketdi va xatosini angladi. Shunda Tesha bobomiz aytdiki, "Ey farzand, ey o'g'il, hamma ish Allohning qudratidan qo'lidan keladi. Ya'ni Alloh hamma narsaga qodir zot, banda ojiz. Bu narsa kibrga berilmaydi" deganda yigit o'z xatosini anglab, o'z kamchiligini anglab, keyin tavba qilib, bobo bilan xayr-xush qilib, ilohiy fayz bilan qaytdi. Zero mana shu tariqat pirlari, ulug'larimiz insondagi kamchilik, nafsidagi kamchilik, nuqsonlarni bartaraf qilishga chorlaganlar. O'sha Hazrat Bahodir Naqshband pirimiz aytadilarki, bizni vazifamiz o'sha qalblarga iymon urug'ini qadamoq deydilar. Ba'zi qalblarda u iymon urug'i bor, lekin begona o'tlar bosgan. Begona o'tlar nima u? Kibr, manmanlik, dunyoparastlik, hirs, mana shu narsalar bosilgan. Demak, biz mana shu o'sha iymon urug'ini begona o'tlardan tozalaymiz va u rivojlanadi, iymoni mustahkam bo'ladi. Iymon bo'lmagan qalblarga iymon urug'ini qadaymiz deb Hazrat o'sha Bahodir Naqshband pirimiz aytganlar. Demak, ularning izdoshlari bo'lgan o'sha Tesha bobomiz ham mana shu insondagi kamchilik, nuqsonlarni bartaraf etib, ularga haqiqiy Allohni tanitish, payg'ambar alayhisalom sunnatlariga ergashishlikka chorlaganlar. Kim o'zining ahliga, xonadoniga, eli qom qarindoshga mehribonlik qilsa, yaxshilik qilsa, yomonlik qilsa, o'shani yaxshi qilish kerak. Bir sav xato bo'lgan vaqtda tumshug'ini u yoqqa bu yoqqa yurmaslik kerak. Xudoy taolo marhamati shuki, siz xuloni olib kamchilik xato qilsa, u kechirsa kechiradi. Kechirmasa kechirmaydi. Lekin banda bilan banda arasida bo'lgan kamchilikka to bir-biri kechirmasa, xudo kechirmaydi. Shu hayotlikni g'animat biling. Mana shu yoshlar o'ziga yaxshi diqqat e'tiborini bersinki, shu ota-onasining duosini olsin. Inshaalloh. Oila a'zolar yaxshi mamlakat bo'lsin. Kishkorish xurujlariga yaxshi halol mehnat qilib yedirsin, o'zi bahra topsin. Mana shu ishlarga e'tibor bersalar, o'sha inson nima maqsad talabasi yetadi. Tesha boboning ba'zan tishim tilimni tishlab oladi. Agar tilim gunoh qilmaganida edi, uni tishlab olarmidi? deganlarini eshitganman dedi u kishining nevaralari Muhabbatxon. Bobom bizga nasihat bergan paytlarda farzandlarim yodingizda tuting derdilar. Birovni haqqiga xiyonat qilmang. Birovni yuragiga ozor bermang. Agar birov bilan birov urushib qolgan paytda ikkalasi bir-birini kechirmasa, Alloh ularni kechirmas ekan. Qo'lingizdan kelsa yaxshilik qiling. Yomonlik qilgan bo'lsa ham yaxshilik qiling der edilar. Bobom bilan bog'liq bir voqeani sizlarga so'ylab bersam. Hovlimizda maraka qilish arafasida edik. Tayyorlayotgan taomimiz 10-15 kishiga yetarli edi. Kutilmaganda to'satdan mehmonlar kelib qoldi. Shunda shosha-pisha bobomga borib, "Bobojon, taomimiz 10-15 kishiga yetadi. Nima qilamiz?" deganimizda bobom qazon boshida keldilar-da, taom haqqiga duo qildilar. Duo qilganlardan so'ng taomimiz kelgan mehmonlarimizga yetarli darajada bo'ldi. Men bildimki, taom haqida qilgan duolari
u kishining karomatlari shunda ekanligini his qildim. U kishining uylariga kelib ketadigan odamlar faqat duo qiling deb aytishlar bejiz emas ekan. U kishining mana shu xislatlari duolarda ekanligini o'sha paytda anglab yetgan edim. Biz shunaqa kishilar farzandi ekanligimizdan faxrlanaman. 1991-yillarda Kogon tumanida joylashgan Xo'ja Kabul Axbor Vali ziyoratgohi juda ham xaroba ahvolda edi. Tesha bobo dushanbelik muridlari Amirqul Sharipov bilan birga shu ziyoratgohni ta'mirlashga kirishdilar. Mustaqilligimizga qadar ushbu joyda qadimiy masjid bo'lgan, lekin e'tibor berilmaganligi sababli ushbu joydagi masjid xarobaga aylangan. Hammamiz yaxshi bilamiz, yaxshi eslaymiz. Alloh joylarini jannatda qilsin. Buxoro sharifimizdan Naqshbandiya tariqatining eng so'nggi o'sha davomchilaridan bo'lmish rahmatli Tesha bobomizni mana shu masjidning qurilishiga juda katta hissalari bo'lgan. 91-yilda Dushanbeda istiqomat qiluvchi Amirqul Shukurov Tesha boboni yo'llariga duo olishga kelganlarida Tesha boboning bir og'iz gaplari bilan, o'shini bir og'iz nasihatlari, o'gitlari bilan ushbu masjid barpo etildi, ushbu masjid qurildi. Ya'ni nima demoqchimizki, ushbu masjidni qurilishiga Tesha boboni hissalari juda ham katta. Shuning sharofatlari va Amirqul Shukurovning moddiy yordamlari bilan ushbu masjid 1991-yilda barpo etildi va mana hozirga qadar o'z holatini yo'qotmasdan xalqimizga, namozxonlarimizga xizmat qilib kelmoqda. Inshaalloh bu majmua, bu masjid yillar mobaynida namozxonlarimizga, xalqimizga xizmat qilib keladi. Bundan tashqari bu ziyoratgohda mana atroflarida bog' barpo etilgan. Tesha bobomizni hamisha qo'y qadamlari bu yerdan arimas edi. Ziyorat qilib ketardilar. Ushbu joyning obodonchiligiga, atrofdagi bog'larni, bog'roq, daraxtlarni qurilishiga bu kishining juda ham bir katta xizmatlari bor. Chunki buni xalqimiz, mana shu yerda istiqomat qiluvchi xalq yaxshi eslaydi, hamisha duo qiladi. Tesha bobomizni biz hech qachon esdan chiqarmaymiz. Silsilat uz zahab oltin halqa, Silsilai Sharif nomli ulkan daraxtning baquvvat tanasi bir necha zabardast shoxlari bo'lib, meros sifatida bizgacha yetib kelgan. Rabboniy ta'limot Hojagon Naqshbandiya tariqatining 20-asr oxiri 3-ming yillikning boshlanish arafasidagi davomchilaridan biri shubhasiz Tesha bobo Qobil ibn Mustafo Naqshbandi al-Buxoriy hazratlari hisoblanadilar. Masalan, mana shu o'lib ketgan bobolarimiz, yo mana avliyolar shu hayotlik vaqtiga kim qancha martabasi bo'lgan. Nima uchun martabaga yetgan? Poklikdan yetgan. Luqmadan halol yegan. Birovga ozor bermagan, dili pok bo'lgan. Poklik bilan shu natijalarga Xudo bilan yetkazgan. Biz ham omil, shu qalbi niyatimiz hamisha pok bo'lsin. Oila a'zo, qon qarindoshlar hamisha yaxshi muhabbatga bo'laylik. Tinch xotirjamdan yashaylik. Dunyoga kelimiz hamisha yaxshi niyat orzularingizga sizlarni, bizlarni hammamiz asrab Xudoning o'ziga. Alloh. O'tganlarimizni yo'qlash bu bizni vazifamiz, burchimiz, ham farz, ham qarz. Tesha bobomiz to'g'risida agar gapiradigan bo'lsa agar, bobojonimizni hamma bizni hududimizda, bizni shahrimizda, bizni tumanimizda hamma taniydi. Xuddi shunday biz ham u kishini tanirdik, lekin u kishi bizani albatta biz yosh bo'lganligimiz uchun tanimasdilar. Kunlardan bir kun bir qo'shnimiz kelib bizga aytdilar-ki, Tesha bobo so'rayaptilar, bir u kishinikiga o'tishimiz kerak dedilar. Sababini so'raganimda bir tadbirga kelgan ekanlar u kishi, bir qo'shnimizning uylariga tadbirga kelib, Tesha bobomiz o'sha yerda so'rabdilar-ki, meni bir ayolban o'rtog'im bo'lardi. U farzandlari ko'p edi. Nima uchun uni farzandlarini men bu yerdagi bizni shahrimizni tadbirlarida ko'rmayman deb savol berganlarida, kim to'g'risida gapiryapsiz deganlarida, Abdug'afur Davronov degan do'stim bo'lardi. Shuni farzandlarini nima uchun ko'rmayman?
deganda Hoji Ashraf aytibdilarki, men u kishini bir o'g'illarini olib kelaman, albatta sizni oldingizga bir olib kelaman, u sizni juda yaxshi taniydi deb aytgan ekanlar. Shunda har dushanba kuni u kishini uylarida suhbatlar bo'lib turardi. Juda ham ko'p olimlar kelishardi. Shunda bir shu dushanba kuniga meni ham olib bordilar kechga qarab. Juda chiroyli kiyinganlar, har doim shunaqa bo'lardi. Meni ko'rganda meni quchoqlab olib, "Bolam, keldingizmi?" dedilar. Keyin, "Ha, men keldim bobojon" deganimga ko'zlaridan yosh kelib, "Men o'zimni do'stimni ko'rganday bo'ldim" deb aytdilar. Endi bundan keyin kelib turasiz bolam. Mana shu yerga kelib tursangiz agar juda ham ko'p yaxshi narsalarga ega bo'lasiz dedilar. U kishiga Alloh tomonidan berilgan bir karomat ekanligini shuni o'zimiz guvohi bo'lganmiz. U kishini duolarini olib juda ham ko'p insonlar juda ham ko'p yaxshi narsalarga va eng asosiysi u kishi har doim har bir insonni faqat yaxshiliklarni qilishga, faqat jamoaga, oilaga, xalqga, vatanga doimiy sadoqat bilan xizmat qilib yurishlarini va uni evaziga juda katta ajr savoblar borligi to'g'risida bizga doim bildirib kelardilar. Tesha bobo vafoti oldidan Turkiyadagi muridlariga o'z qo'llari bilan 2 haftadan so'ng falon sanada Buxoroga, ya'ni mening janozamga kelinglar degan ma'noda pochta orqali xat yozib jo'natadi. Xatni olgan muridlari ishonmay hazil deb qabul qiladi. Lekin baribir Buxoroga kelishga qaror qiladi. Kelib Tesha boboning dafn marosimiga bir kungina kechikkandan afsuslanadi. Bu voqeadan xabar topgan boboning yaqinlari "Biz sizga xabar jo'natganimiz yo'q. Qanday xabar topdingiz?" deb hayrat bilan savol beradilar. Shunda mehmon 2 hafta oldin Tesha boboning o'zlari yozib jo'natgan maktubni ko'rsatadi. O'qib qarasalar, haqiqatdan ham Tesha boboning o'z qo'llarida yozilgan xat ekan. Zulfiqor Ahmad Naqshbandiy bilan Tesha boboning navbatdagi uchrashuvi u kishining vafotlaridan oldin, ya'ni 1996-yilda bo'ladi. Zulfiqor Ahmadga ishora bo'ladiki, Tesha boboning ko'ngillari o'ksigan. Buxoroga borib u kishiga xushxabarni yetkazing deb Zulfiqor Ahmad 2 kun Buxoroda mehmon bo'ladi. Safar yakunida Tesha bobo bilan alohida bir xonada qolib, ko'zlarida yosh, tonggacha zikr qilib, sizning safaringiz poyoniga yetdi deb Tesha bobo haqlariga duo qilib, o'z vataniga jo'nab ketadi. Rahmatlik Tesha boboni oxirgi kunlarda men yonlarida edim va yana ajib bir holatni ko'rdim. Xuddi dunyodan o'tishlarini bilgandek, menga "O'g'lim, yangi kiyimlarni bering, men g'usl qilib olay" dedilar va qayergadir shoshilayotgan kishidek edilar. Menga kechasi bilan uxlamasdan hadisdan, zikrdan va nasihatlar qildilar. Va bomdod namozidan oldin mushka ambarni olib keling, sepib olay dedilar. Xuddiki kim bilandir uchrashadigan kishidek edilar. Keyin bilsam, bunday tayyorlanish, shoshilish foniy dunyodan boqiy dunyoga ko'chib Alloh bilan uchrashish ekan. Alloh ustozlarimizdan rahmatiga olsin. U zotlarning yo'lidan bizlarga borishni nasib etsin. Tesha bobo 1997-yilning 13-fevralida vafot etadilar. Qabrlari Gala Osiyoda Qushxona qishlog'ining qabristonida.
inson vujudi har bir a'zosining vazifasi bo'lakcha bo'lsa-da, uning faoliyati bitta, yagona maqsadga qaratilgandek, bu dunyoda ham har bir insonning oliy maqsadga qaratilgan o'z vazifasi bo'ladi. Gap ana shu xos vazifani anglashda. Inoyatga qaratilgan vazifani muvofiq ado etgan xokisor odam Hazrati inson Tesha bobo Qobil ibn Mustafo Naqshbandi Al-Buxoriy hazratlari o'sha samimiy nurli tabassum bilan muhib va muxlislariga qarata Jaloliddin Rumiy tili bilan shunday deyotgandek bo'ladi. Zohiran sho'rida u shaydo shudam, lek dar botin hamonam ki budam. Ya'ni tashqi ko'rinishda zohiran aftoda hol, sho'rida u shaydo bo'lsam-da, botin ichimda kimiki bo'lsam, hamon o'shaman. Naqshbandiya ta'limoti pir buzrugvorlari o'zlarining aql idroklari, valiylik quvvatlari, kuchlari bilan xalqni ma'naviy va ruhiy poklashga, muqaddas e'tiqodni bid'atlar va xurofotlardan, har xil soxta, yaramas aqidalardan tozalashga harakat qilganlar. Yurtimizda istiqloliyatimizning ilk kunlaridan boshlab barkamol avlod tarbiyasiga davlat manfaati darajasida kirishilgan edi. Bugungi kunda ham barkamol avlod tarbiyasi vatan kelajagini belgilaydigan ulug'vor burch va vazifa darajasidadir.